Yuramiz. Yuraverib o'pkam shishib ketdi. Stop. Barchalarga assalomu alaykum, azizlar. Sizlar Krasnova kanalidasizlar. Bugungi videorolikimizda biz просто kommunistda kelyapti turuvdik. O'pkam shishib ketdi. Qishloqdan chiqib, просто sayr qilib yuruvdik. Men adashib qoldim hamda mana shunaqa joyga kelib qoldim. Endi qishlog'imni topgan izlab yuribman. Bo'lmasam biz ketamiz. Ketdik bo'lmasam. Yes, stop. Stop, stop. Ha, nima obunachilar? Daraxtmi? Ketdik ana shu joyga. Yes, stop. Uymi? What is this, bro? Qanaqasiga endi uy bor ekan uyda. What the heck? Qaranglar. Haqiqiy jinason. Axir bu haqiqiy uylar-ku. Yo, boy. Oh my goodness. Axir bu shahar-ku. Yo. Kimni uyi ekan? Yozib qo'ymabdi. Qani, kirib chiqaylikchi. Oh my goodness, bu shahar axir. Oh my goodness. Oh my goodness. Birovni uyiga so'ramasdan kirib ketibmiz. Uzr. Oh my goodness. Bu shahar axir. Katta uylar ham bor ekan. Obunachilar, sizlar ham bularni ko'ryapsizlarmi? Oh my goodness. Bo'lmasa biz shaharda aylanib chiqaylikchi biroz. Bunaqa uylar. Qishlog'imda просто qidirib yurgandim, mana shunaqa joylarga kelib qoldim. Oh my goodness. Yerlari ham chiroyli ekan. Yerlari ham chiroyli ekan. Bunaqa uylar ham, katta-katta binolar ham ko'p ekan. Obunachilar. Yes, stop. Bunaqa joy ham bor ekan. Oh, shahar ancha chiroyli ekan, bay ko'ngil ocharmaskan shekilli. Beylar. Obunachilar, sizlar ham ko'ryapsizlarmi buni? Oh my goodness. Давайте mana shu uyga kirib ko'ramiz. Oh, oh. Egalari bilib qolsa, omma yomon bo'lamiz. Oh my goodness. Bo'ldi. Men bu shaharda yashab qoldim. Obunachilar, ko'rdinglarmi? Biz qandaydir shaharchaga kelib qoldik. Videoning ikkinchi qismini xohlasanglar, videoga like bosinglar. 920 ta obunachidan keyin ikkinchi qismi sizlarga chiqadi. Videomiz o'z nihoyasiga yetdi.